Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. 5 minut kechikdik, bizni afu etgaysiz. O'quvchilarimizdan biri bizni har kun o'sha kungi chislo bilan o'z dasturimizni boshlashga da'vat etgan, biz uchun muxlislarimizning amri vojib. Demak, bugun 10 sentyabr 2018 yil. Toronto va Amerika Qo'shma Shtatlarida 9 sentyabr oqshomi cho'kdi. Mening ro'paramdagi soat roppa-rosa tungi 11dan 5 minut o'tdi. Amerikada ham deyarli mana shu vaqt. Lekin bizning jonajon O'zbekistonimizda ertalab soat 8dan 5 daqiqa o'tdi. Biz esa ko'rsatuvlarimizni olib borganda ham, umuman bu dunyoda yashaganda ham, ishlaganda ham hamisha O'zbekiston vaqti bilan yashaymiz, nafas olamiz. Demak, bugun ana shu muxlisimizning iltimosini inobatga olib, bugundan boshlab biz o'z dasturlarimizni bugungi kunning chislosini aytib boshlaymiz. Demak, bugun 10 sentyabr, dushanba tongi otdi, dunyoda esa 2018 yil shahdam odimlar bilan yangi yil oqshomi tomon chopib bormoqda. Sentyabr, oktyabr, noyabr va nihoyat dekabrda 18 yil ham yakun topadi. Umrimiz shu qadar shiddat bilan o'tib boryapti. Kecha bizni bir tanqid qilgan singlimiz aytgani kabi, bizning salomlashlarimiz ham 5-10 daqiqa cho'zilsa, nafas roslab tinglab qoling. Chunki bu dunyoda bu lahzalarni men ushlab turishga harakat qilaman. Shuning uchun ham salom aliklarim 5-10 minutga yetsa, menga malomat toshini otma, singiljon. Men Rustam va e'tiboriga aytayapman bugunlarni. Hozir yana 20 minutlik she'r o'qish muddati ham keladi, singlim. Demak, aziz do'stlar, biz Kanadaning Toronto shahridan turib o'zimizning navbatdagi dasturimizni boshladik. Bugun, demak, 10 sentyabr, O'zbekistonda dushanba tongi otdi. Biz endi O'zbekiston vaqti bilan yashaymiz hamisha, har doim. Demak, hozirgi dasturimizda biz va'da qilganimizdek Xayriddin Sultonovning ma'naviyatimizga yetkazgan tanazzuli haqida so'z yuritishimiz kerak. Lekin buni biz mana shu dasturimiz tugagandan keyin birdaniga ikkinchi bugungi dasturni boshlaymiz. Ana o'shanda boshidan oxirigacha biz Xayriddin Sultonovning o'zbek adabiyotida, ma'naviyatida qoldirgan og'ir merosi, tanazzul va dahshatlari haqida gapiramiz, o'z munosabatimizni bildiramiz. Buni aytishga bugun Xayriddinni himoya qilib yozilgan bir izoh ham bizga sabab beradi, bizga mavzu beradi. Demak, hozir biz va'da qilganimizdek aytishim kerak, menga ko'rsatuvni boshlashdan oldin qo'ng'iroqlar ko'p keldi. Biri Namangandan, biz hozir qayerda antenna yaxshi ishlaydi deb Namanganning hamma joyiga yugurib yurimiz mashinalarda odamlar bilan, sizni ko'rishimiz kerak degan xabarlar. Keyingi 1-2 haftada mening ko'rsatuvlarim juda shiddat bilan tomoshabinlari oshib borayotganligini, hammasi mening O'zbekiston prezidenti komandasiga kirsam nima ishlar qilishim haqidagi gap so'zlarim afsonaviy
qush kabi qanot chiqarib butun O'zbekistonning siyosiy kengliklarida, siyosat sarhadlarida keng qanot yozib yurgani haqida menga kechayu kunduz 24 soat xat, xabar va qo'ng'iroqlar kelyapti. Shuning uchun ham men shoshib gapiryapman. Shuning uchun ham men hozir o'qiydigan xabarlar, ma'lumotlar mening kompyuterlarimda, mening stollarimning ustida to'lib turibdi. Demak, men va'da qilganimdek YouTube'dagi Ismat Xushov telekanaliga kelgan munosabatlarga munosabat bildirishdan boshlaymiz. Kechagi dasturimizni o'qib, ko'rib 22 nafar muxlisimiz bizga munosabat bildiribdi. Bu juda kam. 22 ta munosabat bu juda kam. Agar siz meni ko'rib turgan do'stlarim hamma o'z fikrini mana shu dastur ostiga yozib qoldirsa savollarini, agar qo'li yozishga bormasa, hech bo'lmasa bitta ikkita og'iz jumla yozib qoldirsa, bu sharhlar ko'paysa, albatta ular o'zining effektini berishi turgan gap. Lekin 22 ta savolga ham men 22 minutda har biriga 1 minutdan javob qaytarsam dasturimiz tugaydi. Demak, bugungi dasturimizni 20-25 minutda tugatib, keyin biz Xayriddin Sultonov masalasiga o'tamiz yangi dasturda. Birinchi savol, Maftuna ismli bizga maftun bo'lgan, lekin keyin 14 ta savol yozganidan keyin bu maftunliklari afsus va nadomatga aylangan bir singlimiz. Biz kecha uzr so'radik, bugun Maftunaning yana dil so'zlaridan boshlaymiz. Ismat aka, mani tamom, ya'ni momom, ya'ni enam bor. U kishi 95 yoshdalar. Dadamni onalari, bobom urushga ketib qaytmagan ekan. Enam 19 yoshida yolg'iz qolgan ekan. Umr bo'yi kutdi. Ishonasizmi? Hozir ham kutadi. Ba'zida aytamiz: "Ey enajon, bobom agar urushda o'lmagan bo'lsa ham endi ajali bilan o'lgan bo'lardi. Axir yuzdan o'tib ketadi-yu." desam xafa bo'ladilar. Juda soddalar. Buni yozishimdan maqsad bir o'zbek ayolini sabrini hozirgi insonlarga aytkim keldi. Yer yuzida yorini 76 yil kutgan odamlar deyarli bo'lmasa kerak. O'sha urushga ketayotgan kuni sandal yasab bergan ekan. Bu voqeani ko'rsatuvda nima daxli bor, ko'rsatuvga nima daxli bor deysiz mumkin. Yo'q, men unaqa demayman. Priyamoy daxli bor, singlim. Hozir aytaman nima uchunligini. Nima ko'rsatuvda nima daxli bor deysiz mumkin. Ko'p buyuk qalbli insonlarni gapirib turasiz. Shunga joyi kelsa millat o'zbek onalari haqida gap ketganda o'qib bersang berarsiz. Oldindan rahmat sizga, salomatlik va qilinayot kelin oyimga ham uzoq umr tilayman. Maftuna singlim, siz juda to'g'ri aytgansiz. Bu dunyoda vafoni butun millat ayollari, butun dunyodagi go'zal kanizaklar, mahbubalar, sanamlar, qoshi kamonlar hammasi o'zbek ayollaridan, xususan sizni momongizga o'xshagan buyuk o'zbek ayollaridan o'rganishi kerak. Sadoqat, vafo timsoli bu o'zbek ayoli meni nazarimda. Bu dunyoda men juda ko'p millatni ko'rganman. Juda ko'p millatga taalluqli ayollar, qizlar bilan ham suhbat bo'lganman, gaplashganman, dillashganman. Lekin bu dunyoda o'zbek ayoliday vafo, sadoqat timsolini hech qayerda ko'rmadim. Shuning uchun singlim, siz baxtli qizsiz. Momongizga bizdan salom ayting. Umrlari u kishini uzoq bo'lsin. Men mana shu savolingizni menga qizlarim aytishdi. Dada telefon qildi bir qizim.
mana shunaqa haligi kelibdi deb ta'sirlanib, oilam, bolalarim davrasida buni boya choy ichganda, ujin qilganda muhokama qildik va men qizlarimni gaplaridan keyin beixtiyor Abdulla Oripovning ayol nomli she'rini tayyorladim. Men uni yod bilaman. Agar tutilib qolsam qog'ozga qarayman. Men siz uchun maftuna singlim, sizni mehr va muhabbatli momoyiz uchun o'z yorini 76 yildan buyon umid bilan kutayotgan mana shu ulug' o'zbek ayoli uchun uning sharafiga, momongiz sharafiga men Abdulla Oripovning ayol nomli bir she'rini o'qib beraman. Bu she'r ham 19 yoshida erga tegib, bir kechadan keyin eri urushga ketib, u yerda vafot etib, lekin uni vafotiga ishonmagan buyuk o'zbek ayoli haqida. Demak, sizning momongiz haqida, demak, o'zbek momolari haqida, demak, sadoqatli, vafoli o'zbek ayollari haqida ulug' o'zbek shoiri Abdulla Oripovning mana bu she'rini men studentlik yillarimda, keyingi mulozimlik yillarimda hamesha davralarda o'qib berishni yaxshi ko'rardim. Ne baxtki, men bugun bu she'rni maftuna sizga, sizning momongizga va umuman siz va momongiz timsolida butun o'zbek ayollariga o'qib bermoqchiman. Va birinchi o'rinda Firuza Rustamovani men yaqinroq kelishga teleekran qarshisiga taklif va da'vat qilaman. Yigitlar maktubin bitganda qondan, kelinlar firoqdan chekkanda yohu uning ham panohi qaytmadi jangdan 19 yoshida beva qoldi u. Sevgidan yetim u, umrdan yarim qurigan ko'ksida yolg'iz belanchak abadiy firoqni hayhot do'stlarim abadiy visol deb bildi kelinchak. Qaqragan lablarda olovli nafas kechalar kechmishin ayladi ko'mir. Parishon sochlari yor ko'ksida emas muzdayin bolishda qoldi bir umr. Yillar ham o'tdilar, hamon u yolg'iz mung'ayib termular botguvchi kunga. Yillar ham o'tdilar, hamon u yolg'iz mung'ayib termular botguvchi kunga. Ey nomard tabiat, bormisanda his qaytadan baxt bersang bo'lmasmi unga? Nahot ish qismati buncha berahim, bunchalar buyuksiz vafo shevasi. Sengadir hurmatim, senga sharafim, qahramon jangchining sodiq bevasi. Sizchi ey sadoqat satridan nolib nadomat komida qolganlar, ayting o'zini ming bitta bozordan olib ming bitta bozorga solganlar, ayting shu chulpon ko'zlarning buyuk hurmati, shu aqiq lablarning rost so'zi deya so'ylangchi vafoning nadir qimmati. Siz ham kutganmisiz biror soniya? Ba'zida tirnoqlar bezagi uchun sahardan shomgacha itursiz toqat, biroq yoringizni kutgani nechun topilmas tirnoqcha sabru qanoat. Nazokat paytimas, yaqinroq keling buyuk zot qoshida aylangiz salom. Shu ulug' bevaga sajdalar qiling, shu ulug' bevaga aylang ehtirom. Hatto zeb ziynatni yulqib ziyoda haykal ham qo'yingiz
bamisli xayol shundaylar bo'lmasa agar dunyoda bu qadar muhtaram bo'lmasdi ayol. Mana sizga sizni yozgan xatingizga momongizga atab qo'yilgan haykal Abdulla Oripov buyuk o'zbek shoiri edi. Uning buyuk she'rlaridan biri va sizni momongizdek buyuk bir o'zbek ayoliga bag'ishlangan she'r. Men she'r o'qib turganda qarang, galstuklarim bo'yinlarimni bo'g'ib, men she'rni erkin o'qiy olmay qoldim. Shunday yurib ortborgim keldi. Lekin kecha opamiz aytganidek, teleekran muxlislar hurmatiga e'tibor qilish uchun men o'zimni tutib turdim bo'yinimdagi galstuklarni yechib uloqtirib borishdan. Demak, biz she'r o'qib berdik sizga. Qarang, bitta savol meni qanchalik hayajon va hayratga oshno etdi. Maftuna singlim, rahmat sizga. Momongizga bizdan salom deng. Umrlari uzun bo'lsin, ilohim. Endi bitta nima bor? Ibrohim Choriyev degan yigit, rostdan ham Ibrohim Choriyevmi? Bu o'zbekcha yozib, ruscha yozyapti bular. Men endi bularda o'qib bermay o'tib ketishim mumkin, lekin meni vijdonim yo'l qo'ymaydi. U Xayriddin Sultonovga murojaat qilib yozyapti. Ibrohim perevodchik, Xayriddin aka, "Не обращайте внимания на слова этого пасквилянта Исмата Хушева. Он подлец и лжец. Я тоже сначала поверил, у лютвоз va yolg'onchi Ismat Xushov deyapti. Ya тоже сначала поверил ему, а потом получается, что он просто-напросто метит на ваше место. Я это не скрываю, дорогой. Qarang, sani o'rningga boryapman. Men uni o'rniga boryapman deb aytayapmanmi? Men yoshirganim yo'q. Ayo. On a vy sovis on samanizist. U juda past yigit deyapti Ismat Xushovni. A vy sovis savremennoy o'zbekskiy literaturi. Siz o'zbek zamonaviy o'zbek adabiyotining yuzisiz, faxrisiz deyapti Xayriddin Sultonovga. Ismat Xushov bo'lmaydi, lutvoz, u bachkana, muttaham bola deyapti. Siz unga xafa bo'lmang uni gaplardan deyapti. И какие у вас произведения? Жаль, что вы погубили свой талант среди этой подозрительной публики. Siz oliy rahbariyatni bu podozrительный publikaga tenglashtiryapti. Holbuki u yerda halol, sadoqatli odamlar juda ko'p prezident yonida. O'tgan prezident yonida ham yaxshi rahbarlar ko'p bo'lgan. Xullas, mayli endi bu uni fikri, u ham haqqi bor. Так. И подозрительной публике. И чем оплатила она вам? Правильно, черной благодарностью. Бу оли рахбарият сізге нима билан жавап берді? Қиям михнат сізге яраша нима олдыйыз? Адолатсизлик болды ва черной неблагодарности депті. Алиге қадризге етмады депті да қысқасы. Лучше вернитесь к творчеству. А куда ему еще деться, дорогой? Ijodga qayting deydi. Ijoddan boshqa nimasi bor uni? Yavash perevodchik, men sizni tarjimonizman. Pomnite svoy rasskaz Vospominaniya o dalekom Arteke. Этот рассказ сейчас в интернете на русском языке. Если у вас будет время и желание познакомиться со мной ближе, позвоните на номер деп meni orqali meni haligi ko'prik qilib ustimdan chiqib Xayriddinga o'zini telefonini bermoqchi lutvoz. Meni tanqid qilib Сволочь, мен сені телефонын беремін, Хайриддинге. Қарай. Хұллас, майлы, мен оңға русша жауап беру отырмаймын. Бұны мен оқып бердім сілеге. Жауабыны, мана бұ дастыр түгегеннен кейін, кетмейсіле, бірден яңы дастыр башлаймын, бұны түгетамыз азыр. Савалладан кейін, мен Хайриддинге, мана шы егіт үчін Хайриддинні кімлігіні. Қанақа о... Bizni madaniyatimizga, adabiyotimizga tanazzul keltirganini yana bir karra aytib beraman. Holbuki bu yerda mana bir Xayriddinning o'zbek haligi nima adabiyotida qoldirgan tanazzuli haqida men bir necha ko'rsatuvlar qilganman. Bugun yana davomi bo'ladi. Lekin bu yigit endi mayli yozibdi, men o'qib berdim. Mayli endi meni yomonlaganmi, hech ishsa qilmaydi. Men haqimda yomon yaxshi fikrladi, men eshitsa mayli, bu ham balki men uchun
Saboq bora, lekin men o'zimni kimligimni yaxshi bilaman, Xayriddin o'zini kimligini yaxshi biladi. Agar u yaxshi yozuvchi edi, lekin yaxshi yozuvchiligini ham o'rasi oqil. Hozir men uni o'rtamayan yozuvchiga qo'yaman. Mayli, endi bu gap unda emas. Har qalay. Я желаю тебе удачи, дорогой мой переводчик. Так. Енді яна бір савол бар. Шеф деп әліге қияны үшін. Шеф. Шеф бұл маңын арманлы ісімі езді өзін. Исмат әке Мухаммад Салық хақыда гәпірін. Жүді кәмнама бұл кетті, дәмі чықмайды хейч. Endi birinchidan buni ismi yo'q ekan deb men o'tib ketsam bo'lardi hozir gapni aylantirib. Men ja gapni aylantirishni ham eplayman bilasizlar. Lekin men unday qilsam bo'lmaydi. Muhammad Solih haqida ikki og'iz aytib o'tishim kerak. Muhammad Solih to'g'ri hozir dam ichiga chiqmaydi dedi. Yaqinda nastoyashchee vremyada u kishini bir suhbati chiqdi, lekin u keyingi paytda ancha chekindi siyosatdan. Buni sababini men yaxshi bilaman. Buni hozir aytolmayman, aytishga haqqim yo'q. Bitta gapni aytaman hozir. Men O'zbekistonga ketishdan oldin Turkiyada Muhammad Solihning qarorgohida bo'ldim. Ya'ni samolyotdan uni qo'riqchilari olib chiqib ketishdi va qo'riqlangan avtomatlar bilan qo'riqlanayotgan mashinada Muhammad Solihga hozir Turkiya hukumati haligi bergan, ahrana bergan bir necha 8-ta 10-ta davlat rezidensiyasida turadi. Men borib Muhammad Solih bilan gaplashdim. Men uni iste'foga ketishga, siyosatdan chekinishga va O'zbek prezidenti Shavkat Mirziyoyev uning ko'nglida cho'kib yotgan 27 yillik orzu-umidlarini amalga oshirgani uchun shunga men da'vat qildim. U kishini video nimalarini yozib oldim. O'zbek hukumatidan biz javob kutyapmiz. Shuning uchun Muhammad Solih haligida. Lekin Muhammad Solih u oldingi davrga qarshi edi, oldingi siyosatga qarshi edi. Bugun u Shavkat Mirziyoyev siyosati haqida juda yaxshi fikrda. Uning yozgan xatlari davlat rahbari nomiga kitoblarini men obordim Toshkentga, men yoshirmayman. Men o'rtada ko'prikman. O'zbek muxolifati lideri bilan rasmiy Toshkent orasida. Shuning uchun hozircha biz javob kutyapmiz. Umuman Muhammad Solih haqida gap ketganda men uning O'zbekistonga qaytishini, lekin endi siyosatchi emas, balki adabiyotchi sifatida qaytishini orzu qilaman. Muhammad Solih yaxshi odam, sodda va ishonuvchan, lekin juda e'tiqodli, o'z prinsiplaridan hech qachon qaytmaydigan. Biz hammamiz lutvozlik qilib keldik 27 yil. Islom akaning atrofida aylanib, go maktab, go yoqqa, go buyoqqa o'tib. Lekin Muhammad Solih hamisha bitta pozitsiyada turdi va uni irodali inson ekanligini men shaxsan bilaman. U kishi haqida juda ko'p gaplar aytilyapti, juda ko'p turli xil gaplar bor. O'zbekistonni bugungi rahbariyatiga ham Muhammad Solihdan bir xavf, xatar yasash kabi kayfiyatlar bor. Oliy rahbariyatda men hammasini yaxshi bilaman. Ba'zi idoralarda ham, u idoralarda ham 2-ta 3-ta guruhlar mavjud. Shuning uchun ham men jurnalist sifatida Shavkat Mirziyoyevga cheksiz sadoqati bor jurnalist sifatida men o'z fikrlarimni ham og'zaki aytdim, ham yozib berdim kerakli idoralarga. Muhammad Solih o'z yurtiga qaytish kerak. Bu mening fikrim. Lekin O'zbek hukumatı qanaqa qaror qabul qiladi, bu endi ularga bog'liq. Shuning uchun aziz do'stim, sizni savolingizda jon bor. Muhammad Solih hozircha meni iltimosimga binoan ana shu agar bu tanaffus cho'zilib ketsa, u devordagi qilich va qalqonni yana olib, yana jangovar holatga kelishga hamisha tayyorligini aytgan. Vaziyat qanday bo'ladi, qanday hal bo'ladi? Bu biz endi jurnalistmiz. Jurnalistning vazifasi xalq bilan hukumat orasida ko'prik bo'lib, xalqning dardu istiroblariga dardu istiroblarini davlatga yetkazish. Meni bu yerdagi vazifam muxolifat va hukumat orasida ko'prik bo'lib, ikki tarafni yaqinlashtirish. Men bir narsani aytishim kerak. 27 yillik davr va uning siyosati, uning yo'lboshchisi bugun shuncha xatolar qilgani aytilayotgan ekan, biz ham shu xatolar qurboni emasmizmi? Xorijga ketgan
barcha o'zbek immigrantlari xorijga ketgan, barcha muxolifat faollari xorijga ketgan, barcha muxolifatga aloqasi bo'lmaganlar hammasi agar qo'li qon bo'lmagan bo'lsa, agar o'zbek davlatining oldida yuzi yorug' bo'lsa, ular mamlakatga qaytish kerak. Men bu gapni bugun sizga ham aytayapman. Men bu gapni Toshkentga borishdan oldin kerakli idoralarga ham aytdim. Men bu gapni Toshkentga borgandan keyin ham uchrashuvlarda men hech qachon o'z aligilarimni yashirmay kelgan jurnalistman. Men rasmiy Toshkent vakillari bilan hamisha aloqadaman va Toshkentga borganda ham ularga aytdim. Hukumat komissiya tuzish kerak. Bu komissiyaga meni kiritinglar, bu komissiyaga boshqa kerakli nufuzli odamlarni kiritinglar, o'zbek muxolifati va umuman chetda ketgan o'zbekistonliklarni vatanga qaytarishni davlat darajasiga ko'tarish kerak deb aytib kelyapman. Meni hamma gaplarim o'zbek hukumati rasmiy idoralar tomonidan tinglanyapti. Men hamma gaplarimni yozib beryapman. Meni vazifam mana shu jarayonda, mana shu protsesslarni aliga qilishdan iborat. Bugun men bu gaplarni ochiq oydin aytishga majbur bo'lyapman. Umuman meni ko'nglimda yaxshi, shirin bir umidlar, orzular juda ko'p. O'zbek prezidenti hamma masalada xalqqa quloq solayotgan bir paytda u bugunmi erta bizga ham albatta quloq soladi. Men bunga aminman. Men O'zbekistonga o'zim borib keldim. Men uchun darvozalar ochildi deb yallo qilib yurganim yo'q. Buni hali muxolifat bilmaydi. Bu muxolifat hali bularni bilsa, bu yozuvlar hali matbuotda chiqadi. Bugungi o'zbek hukumati bilan men olib borayotgan ishlar, bugungi tarix erta bir kun e'lon qilinsa, siz menga tosh otib yurganlar, menga malomat qilayotganlar juda uyalib qolasiz. Islom Karimov davri o'tdi. Unga qarshi tosh otardingiz, lekin bugun Shavkat Mirziyoyevni ham tushunmay, unga arzimas bir mamlakatda bo'layotgan ishlar tufayli burday tashlanishlariz, butun aligilarni ko'tarib olib, ijtimoiy tarmoqlarda yopishib olib, aligiga vasvasaga tushishlariz uchun hali uyalasizlar. Shavkat Mirziyoyev o'zi chizgan, o'zi olib borayotgan hamma ishlarni amalga oshiradi. Sizlar bekorga ham unga ham uni maddohi deb menga tosh otib bekoralik qilyapsizlar. Mayli, biz hammasiga ko'nikamiz. Biz lekin hali tarix bugungi nimalar bo'lyapti bugun O'zbekistonda? Hech narsani bilmaysiz. O'zbek hukumati nima ishlar qilyapti bugun? Muxolifat borasida juda katta ishlar qilinyapti. Juda ko'p odamlar mamlakatga boryapti, borib kelyapti. Men yana bir guruh odamlarni kerakli kishilardan Muhammad Bobur Malik boshchiligida iltimos qilyapman. Bu masalalar o'rganilyapti hozir hukumatda, tepada. Bu oson ish emas bu. Juda katta nima kerak ki, prezident va uning atrofidagilarning bu hamma narsa siyosat, diplomatiya sekin astalik bilan. Muhammad Solih shuning uchun hozir nimada? Shuning uchun hozircha mana shu savolingizga javob. Va bu orada men Muhammad Solih haqida gap ketgan ekan, nima uchun Ismat Xushov Muhammad Solihni Shavkat Mirziyoyevga taslim bo'lib, hop, o'zini muxolifat liderligidan voz kechib bayonot berishga chaqirdim? Nima uchun? Shoir bo'lib boring dedim, siyosatchi bo'lib emas. Siyosatni endi menga va mendan keyingi avlodga bering. Meni ham mayli qo'ying. Men jurnalistikaga qaytay, lekin mendan keyingi avlod, yoshlar endi siyosat bilan shug'ullansin dedim. Muhammad Solih bu gaplarni o'ylab ko'rishini aytdi. Uni endi talablarini men kerakli idoralarga yetkazdim, uni talablarini O'zbekiston hukumati hal qiladi, men ularni sizga aytib o'tirmayman. Men mana shu yerda hozir Muhammad Solih haqida uning nima uchun shoir bo'lib qayting dedim. Chunki o'zbek adabiyotida uni o'zini munosib o'rni bor. Mana nima degan edi Rauf Parfi Muhammad Solih haqida. Diqqat bilan eshitamiz. Muhammad Solih 60-70 yillarda o'zbek she'riyatida mutlaqo bir yangi to'lqinni ustida turdi. 50 yillar unutilib ketgan merosimiz juda uzoq qarovsiz qoldi. Abdurauf Fitrat, Cho'lpon, Qodiriy va boshqa juda ko'p shoirlarimiz asosiy g'oyasi Turkiston g'oyasi. Turkiston g'oyasi bosqinchilar uchun, mustamlakachilar uchun juda qo'rqinchli bir dushman edi. Ana shu ruhimizdan yugurib olingan g'oyani o'zbek she'riyatida birinchi bo'lib cho'lponlardan keyin, qudratlardan keyin o'zbek she'riyatida aytgan shoir Muhammad Solih.
O'zbek adabiyotining 20 asr tarixi Muhammad Solihsiz u o'zbek adabiyotining tarixi bo'lolmasligini bilgan holda ham u haqida nomun deyilmaydi. Mana sizga Rauf Parfini Muhammad Solih haqida aytgan gaplari. Dasturimiz davom etadi aziz do'stlarim. Qarang, Maftunani savoliga javob berib shuncha she'r. Yaxshi, mana bu ruscha gapga ancha haligi berilib qolmadik va endi mana bu yerda Muhammad Solih haqidagi savolni tugatib Ashot. Endi shu bitta iltimos, shu ismlarni o'zbekcha bir normalni qo'yinglar, Ashot. Nima u? Ismat Xushov, siz O'zbekistonga borsangiz shunday tanqidiy ko'rsatuvlar qila olasizmi? Bizda hali ham eskicha fikrlaydiganlar ko'p, hammasi ko'zbo'yamachilik qilyapti. Misol uchun, bizni qishloqni 1 kilometr asfalt qilamiz deb dasturga kiritgan omma hali ham qilishgani yo'q. Tegishli joylarga aytsak, qilamiz deb aytadi. Xolos. Farg'onaning Besharif tumani Yakkatut Qipchoq qishlog'idan rahmat oldindan. Endi do'stim, Yakkatut Qipchoq qishlog'i ekan, Besharifda men bo'lganman, Farg'onada. Ay, 1 kilometr ekan. Ha, o'zi 4ta yigitni topib shuni asfalt qilishga qiyinmi shu? O'zlaringiz bir tashabbus guruhi tutsanglar, shu qishloqdan ha bir 100ta oila bodir, xonadon bodir. Orzo pulmul yig'sanglar shuni o'zi 1 kilometr, ha? Ha, 20-30 kilometr bo'lsa, xo'p, davlat yordami kerak. Endi bu mayli, endi 1 kilometrlik joyga hamma narsani davlat qiladi deb o'tirmay, hokimiyatga borib, shivosa bir yo'l ko'rsatinglar, o'zimiz qilamiz desanglar ham, bir hay barakalla bo'lib yonida tursanglar ham tezlashtirish mumkin. Endi qani edi, men Buxoro viloyat hokimi bo'lsam, borardim, bu rayonni hokimi bo'lsam, sizga bu ishni qilib berardim, lekin men ham o'sha yerga borib, o'zlaringizni kuchlaringiz bilan qilardim, agar men shu yerda hokim bo'lsam. Har qalay, men buni o'qib berdim, Besharif tuman hokimi va Farg'ona viloyati hokimlari eshityapti. Ular eshitmasa pomoshniklar yetkazadi ertalab, chunki meni ko'rsatuvlarim juda mashhur bo'lib ketyapti. Ular Yakkatut Qipchoq qishlog'iga e'tibor qilishadi deb o'ylayman, lekin 1 kilometr joyda asfalt qilamiz deb hukumatni yaqasidan olish bu unchalik yaxshi emas. O'sha qishloqda o'zi yig'ilsa ham buni hal qiladi. Nodirbek, lekin do'stim, sizga men umuman ismingizni ham Ashot desam bo'lmaydi. Ashot emassiz, arman emassiz, o'zbeksiz, Yakkatutda yashar ekansiz. Men iltimos qilaman do'stlarim, menga ism familiyalaringizni to'g'ri yozinglar. Mani haqorat qilsangiz ham, haligi tanqid qilsangiz ham xavotir olmang. Men hech qanaqangi sizga yomonlik qiladigan yigit emasman. Nodirbek Shomirzayev yozyaptilar. Rahmat Ismat aka, sog' bo'ling, xudo xohlasa O'zbekistonni gullatib yashnatasiz inshaalloh. Nodirbek Shomirzayev, rahmat do'stim. Haydovchi Haydar aka yozyaptilar. Rahmat Ismat aka, yozgan sharhimni o'qiganingiz uchun. Olotga borsam telefon qilaman. Traktordami, mashinadami aylantirasiz debsiz. Traktorda emas, yaxshi mashinada aylantiraman, mehmon qilaman. Sizday aziz mehmonga hurmat bajo keltirish meni bosh ustiga. Lekin siz bilan qanday bog'lansa bo'ladi? Nomeringiz qanday topay? Endi telefon nomerlarini men hozir sizga telefon bersam, butun dunyo keyin men ishsiz qolaman. Ishga borolmay faqat telefondan bo'shamasligim kerak. Mani Facebookda umuman saytimga yozing, saytimizga kirsangiz bemalol bizga yozib yuboradigan joylar bor. Mana saytimizni shunday tepasiga, eng tepasidagi shapkasida, hop, mana bizga nima yuborish, hop, maqolalar yuborish, mana asosiy assalomu alaykum, muallif haqida maqola va fotosuratlar jo'natish degan joylar bor. Juda oson hozir bu dunyoda men bilan bog'lanish. Xo'p, haydovchi Haydar, rahmat do'stim, siz bilan albatta bog'lanamiz. Tolibjon Shamshiddinov, assalomu alaykum, ismidagi ko'rsatuv qizigandan qizib boryapti. Siz she'r o'qigan Muhammad Yusufning Lola qizg'aldoq she'rini ko'zda yosh bilan eshitaman. Men ham uni yig'lab o'qiyman, do'stim. Ismat aka, hamma sizni qo'llab-quvvatlaganlarga men nomimdan salom ayting. Rahmat do'stim. Jumaniyoz Allabergenov, siz ko'rsatgan nomzodlarni aybini emas, o'zlaricha shu lavozimga tayyorlanib yurgan XDP rahbariga o'xshaganlarni aniqlab, agar bilsangiz ayblarini fosh qilish kerak degan ma'noda yozgandim. Rahmat Jumaniyoz do'stim, men sizni tushundim, uzr so'rayman. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum Ismat aka. Ochiqchasiga rostgo'ylik va jaydaricha chiqishlaringiz uchun rahmat. Sun'iylik jurnalistni o'ldiradi. Sizda hammasi tabiiy. Iloji bo'lsa Telegram adresingizni yozib yuboring, rahmat. Bunga ham o'sha javob do'stim. Telegramlarim keyin umuman to'lib ketadi. Hozircha siz bilan mana shunday savol-javoblar orqali qilib tursak, men o'zim qiziqqan odamlarimni o'zim sekin keyin
topib olaman do'stim. Rahmat sizga. Bog'lanib turaylik qani savollaringizga qarab. Men o'zimdan aqlliroq, o'zimdan ham bir jo'shqinroq, donishmandroq odamlarni ko'rsam, aliga qilaman. Mana Akram Mahmudov degan yoshgina yigit. Endi yoshgina emas, xotin bola chaqasi bor, mendan yosh. 20 yoshlar kichik, lekin men uni juda hurmat qilaman. Juda aqlli gaplar eshitaman undan. Akram Mahmudovni. Shunga o'xshagan yosh yigitlarni men hamisha sizni ham meni yaxshi gaplaringiz bo'lsa, men albatta o'zim topib olaman. Lekin rahmat aligingiz uchun. Keyin bunaqa gapni televizordan o'qiydigan joyda yozmasangiz, men sizga berib yubordim Telegramda. Hozir endi bu davrada bera olmayman. O'zimga shaxsiy yozing, men sizga yozib beraman. Facebookimga kirib. Tak, Ashot yana ikkinchi marta. Assalomu alaykum Ismat aka, men sizni ko'rsatuvlaringizni ko'rib boraman. Juda yaxshi. Men hozir Sankt-Peterburgda ishlayman. Sizga sog'-salomat yuring. Xo'p, sog'-salomat yuramiz. Siz ham sog'-salomat yuring. Lekin ismingizni to'liq normalni o'zbekchasini yozing. Ashot deni bu hali qizlar bilan tanishganda aytadigan ism bo'lsa kerak. Menga konkret ism kerak do'stim. Xalil aka, Ismat aka yaxshimisiz? Ismim Rasuljon, Farg'onadan, yoshim 36 da. Men ham sizni singari internet sozlashga tushunmayman. Shuning uchun birovga sozlatganman. Xalil aka deb nomlab qo'yibdi. Vaqt kelib to'g'rilayman. Xalil aka bo'lsangiz ham mayli, ishlaringizga omad do'stim. Farg'onadan muxlisingizman. Sizni 4,5 yildan buyon o'qib eshitib kelamiz. Toshkentga qachon kelasiz? Kelganingizda ko'rishamizmi bir piyola choy ustida? Bajonidil do'stim, borganda albatta xabarlashamiz. Rahmat, ishlaringizga omad. Sankt-Peterburgdagi o'zbekistonliklarga salom ayting. Haydovchi Haydar aka, agar sizni aylantirish menga nasib qilsa, bizni tuman 27 yil qanaqa to'liq bo'lib qolganini, tupik bo'lib qolganini va nihoyat Shavkat Mirziyoyev prezidentimiz bo'lganidan keyin qanaqa o'zgarishlar bo'lib ketganini o'zingiz ko'z bilan ko'rardingiz. Menga mana shu xat juda ham yoqdi. Mana ko'rdingizmi? Mana Karimov davrida 27 yil shunday yotgan, xarob bo'layotgan joylar Mirziyoyev kelgandan keyin qanday o'zgarganini men sizga ko'rsataman deyapti. Ming rahmat sizga. Mana shunday xatlarni o'qisa mana ruhim ko'tariladi. Mana butun ali qalbim aliga nurga to'ladi. A shunaqa narsalarni o'qursam prezidentni maslahatchisi bo'lishim ham shart emas deb o'ylayman keyin. Jurnalistlik qilib yuraveramiz deb o'ylaymanda. A bunaqa xatlarni o'qimasam men borishim kerak. Prezident yoniga deyman da, do'stlarim. Xallaka yozyaptilar, ko'rsatuvlaringiz zo'r, o'ziga jalb qiladi. O'zbekistondagi internet tizimini ham muhokama qilasiz. Juda ham qimmatga tushadi soatlab internetda o'tirish. Internet haqida alohida ko'rsatuv qilamiz. Berdiyor Jumayevni men aligisini e'lon qildim internet haqida O'zbekiston internet aloqa axborot vaziriga yozgan xatini. Men o'zim ham bu borada bir chiqish qilmoqchiman. Rahmat, Xalil aka. Internet juda qimmat haqiqatdan. Tembo'li men ko'p mana bitta 1 soat bo'lsa, meni internetim bilan o'zi pullar tugab qolar ekan. Bu albatta yaxshi emas. Maftuna singlim yana yozyaptilar. Assalomu alaykum Ismat aka. Rahmat, maktubini o'qiganingiz uchun. Sizni juda eski muxlisingizman. She'riyatni juda yaxshi ko'raman. Yapon va ingliz tili mutaxassisiman. Qarang, qanday ajoyib. Yapon tilini bilar ekansiz, maladiz. Hozirda xorijdaman. Dunyo o'zbeklari dunyoga kelgan kundan boshlab kuzatib boraman. Sizga omad va sog'lik tilayman. Ming rahmat singlim. Maftuna singlim, shunday ajoyib singlim bor ekan mana. Muxlisam bor ekan. Ammo 14 ta xatlarga javob beraman. Ko'rdingizmi? O'qiganim yo'q-da singlim. Nima deysiz endi? Ilhomjon Isoqov yozyaptilar. Sher to'g'risidagi izohga javob dahshat bo'ldi. Mayli-da, kimgadir yoqsa, yoqmasa deb qo'ya qolmadingiz-da. Deb bu kishi endi juda bir betlik xatda meni sal tanqid qilganlar, o'sha singlimizni Rustamovani xafa qildingiz, noto'g'ri qildingiz. Va bir raddiya fikr bildirsa, osmon uzilib yerga tusharmidi? Haqorat yo'q-ku, kamsitish yo'q-ku u opani yozganlarida. Sizni davlat maslahatchisi haqida ko'rsatuvlaringiz esa mayli, endi bu davlat maslahatchisi haqida ko'rsatuvlarimni siz ham juda qattiq haligi qilibsiz. Haligi qilibsiz. Bu endi sizni fikrlaringiz do'stim. Men Rustamovani ranjitgan uchun o'zim uzr so'radim sizsiz ham. Feruza singlimni. U avvalambor ranjimasligi kerak. Ranjimaydi ham. Nazarimda umuman keyingi paytda men aytganlarimni qilib borsa, dasturlarimni ko'rib borsa, u ko'raman debdi. Bundan keyin sizga xat yozmayman, lekin sizni har doim ko'rib boraman Ismat aka deb yozibdi. Men
xursand bo'ldim, mani dasturlarim ko'rib borsa, yaqinda o'zi Maftunadan ham battar she'riyat muxlisasiga aylanib qoladi va u keyin mendan minnatdor bo'ladi. Shu uchun siz bu borada xavotir olmang, do'stim. Siz o'zingiz haqingizda o'ylang. Meni ko'rsatuvlarim nima uchun sizga yoqmayotgan haqida o'ylang. Demak, sizda bir problema bor, manda emas. Chunki siz bu gaplarni yozyapsiz, afandining latifasiga o'xshaydi deb. Aman o'zbek xalqini yangi bir haligi yangi bir avlodini shakllanishini, dunyoga kelishini istayman. A siz mamlakatimiz 27 yillik eskilik davriga qaytsin deyapsiz. Agar mana shu gaplarim afandini latifasiga o'xshasa, demak siz juda ichingiz qora, juda bizga to'g'ri kelmaydigan odam ekansiz. Siz juda hushyor bo'ling bu dunyoda, jamiyatda yashashga ham hushyor bo'lib yashang. Men emas, yoningizdagi yigitlar o'zi sizni ta'aligingiz berib qo'yadi. Men umuman aloqam bo'lmagan holda siz juda qattiq dakki ishlasiz va juda qattiq zarba olasiz bu dunyoda. 27 yillik davrni yo'q qilish, u davr qaytib kelmasligi uchun o'zbek xalqi o'z taqdirini o'zi qurish kerak deb davlat va jamiyatni boshqaruv jilovlarini xalqni o'zi qo'lga olish kerak desam, siz meni afandini latifasiga o'xshatsangiz meni gaplarim, demak siz juda xavfli odamsiz. Yangi davr uchun Shavkat Mirziyoyev siyosatlari uchun. Siz juda xavfli odam ekansiz. Sizdan juda hushyor bo'lishimiz kerak. Men siz bilan shug'ullanaman. Sizni yaxshilab o'rganaman. Kimsiz? Qayerdan chiqyapsiz? Men shunaqa aytadigan ishni qiladigan ishni aytib qiladigan yigitman. Hali pismiqlar bor. Aka, zo'rsiz deb buyoqdan ish qiladi. Men unaqa emasman. Shuning uchun hushyor bo'ling do'stim. Qatta siz men uni topa olaman. Men uchun juda oson sizni. 5 sekundda topa olaman. Qayerdan yozyapsiz? Nima ish qilyapsiz? Juda yomon nimaga duch keldingiz. Hushyor bo'lib yashang endi do'stim. Tak, bu qo'rqitish emas, prosta bu qanday dahshat bu eski davrni himoya qilib matal o'qima bizga. Dahshat, sizga o'xshagan odamlar bor-da demak jamiyat. Shu uchun bu dunyoda jamiyat rivojlanmadi, O'zbekiston xarob bo'ldi. Siz bilan alohida gaplashamiz do'stim. Aziz do'stlar, demak dasturimiz davom etadi. Так. Qayerga kelib qoldik? Xayol bo'lindida, mana qarang, qanday dahshatli odamlar oramizda yashab yuribdi-ya. Voy bilay, nima deysiz mana? Так. Ha, mana bu yerda. Ha, bu eng so'nggi javob ekan. Qarang, sizni videolaringizni qachon ko'rsam, paxta, maddoh gaplarni o'qib, mehr muhabbat deb og'zingizdan bol tomgani bol tomgan. Dahshat. A mehr muhabbat deb og'zidan bol tomgan odamni nimaga yomon ko'rasan? Demak, seni qalbingda mehr muhabbat emas, g'azab va nafrat turib ketgan ustun. Bu masala bilan biz hali jiddiy shug'ullanamiz. Aziz do'stlar, mana men va'da qilganim edim. Savollarga javob berdim. Mana shu dasturimni tagiga 22 ta ekan, 40 ta, 50 ta savol kelsa, men ertaga javob beraman. Agar bitta ko'rsatuvda bo'lmasa, mana hozir biz bu ko'rsatuvda 45 minut bo'ldi. Yakunlab 5 minutga qolmay, men ikkinchi dasturni boshlayman. Hali uxlamayman. Holbuki soat 12 bo'ldi, 15 ta kam. Biz bugun Xayriddin Sultonov haqida gaplashmasak bo'lmaydi. Hozir men 5 minutdan keyin yana sizni huzuringizga Xayriddin haqida ana u ruscha yozgan do'stimizni aligisidan kelib chiqib, umuman Xayriddinni ma'naviyatimizni qanday qilib oyoq osti qilgan haqida, nima uchun o'zbek xalqi manqurtga aylanib qolganligi haqida men hozir alohida chiqish qilaman. Bir piyola faqat menga, mani ko'rib turgan uydagilarim choy haligi qilishsa, bir piyola suv berishsa, choy berishsa, men hozir yana kuch g'ayratga kirib sizga dasturimiz tugadi. Demak aziz do'stlar, siz Kanadaning Toronto shahridan yarim oqshom, yakshanba yarim oqshomida dasturimizni tomosha qildingiz. Hozir 5 minutdan keyin biz yana yangi dastur bilan sizni huzuringizga chiqamiz. Ketib qolmang. 5 minut siz ham bir choy icha olingda, yana qaytib internetga kiring. Biz hozir Xayriddin Sultonov 27 yilda O'zbekistonni qay ahvolga tushirdi va u kimning propagandasini qo'lladi? Gitler Germaniyasi va Yozef Gibbelsni programmasini u qanday qo'llaganini men sizga hozir aytib beraman. 5 minutdan keyin. Demak, bu dasturimizni biz tugatamiz.
kurashlardan iboratda hayot. Qarang, bitta nima gapsuz meni hayollarimni qanchalik haligi nima qildi. Qarang, qanchalik badbin odamlar bor oramizda. Dasturimiz tugadi. 5 minutdan keyin yana diydor ko'rishamiz. Aziz do'stlarim, biz baxtiyor bo'lgaymiz. Xo'p, bizni zafar quchajak. Tepamizda charx aylanib qaldirg'ochlar uchajak. Baribir kim bizni yo'limizga qarshi chiqmasin? Kim bizni yana eski davrga tortaman, qaytaraman, latifalar so'ylama, mehr muhabbat haqida gapirma desa ham biz Shavkat Mirziyoyevga ishonamiz. O'zbekistonning jasoratli prezidenti bizni albatta mana shunday baxtiyor, farovon hayotga olib borishiga. Biz esa unga kamarbasta bo'lsakkina albatta. Xalq o'z taqdirini o'zi hal qiladigan dorulomon kunlarga biz Shavkat Mirziyoyev boshchiligida albatta yetamiz. Omon bo'linglar.